Assalomu alaykum, hurmatli Xonqa Omad YouTube kanalini tomosha qilib turgan aziz yurtdoshlar. Bugun sizlarga Xonqa Ishonch do'konidagi eng zo'r chegirma aksiyalarini e'lon etamiz. Ko'rib turganlaringizdek, 19 apreldan 20 aprelgacha 2 kun davomida do'konimizdagi barcha smartfonlarga 20% chegirma e'lon etildi. Bu chegirmada Samsung, Vivo, Honor hamda iPhone modellari bor. Redmi hamda Xiaomi brendindagi telefonlarimiz, smartfonlarimizda 10% chegirmamiz mavjud. Demak, bunday imkoniyatni qo'ldan boy bermang. Telefonim ko'naydi, ishlatish yoqmay turibdi, tozani olaman deb yurganlar bemalol kelaveringlar Xonqa Ishonch do'konida hamyonbop, chiroyli narxlarda, arzon narxda smartfonlarni xarid etib ketishlaringiz mumkin. Allohga shukur. Yo'q, Ko'ring. Hurmatli kuzatuvchilar, faqat 2 kun aksiyadan foydalanib qolinglar. 16 Pro Max hamda 16 Pro. Undan tashqari bizani do'konimizda hamma turdagi iPhone modellarimiz mavjud. Demak, bizada S25 Plus, S25 Ultra hamda S24 Ultra modellarini ham xarid etishlaringiz mumkin. Hamyonbop narxda ko'rib turganlaringizdek chegirma baholarda turibdi. Masalan, shu 16 Pro Max'imiz o'zini bahosi 21 million so'm, 20% chegirma bilan 17 million 24 ming so'mga tushib turibdi. Bu telefonlarimizni olishda sizlar muammo bo'lmaydi, chunki sizlar kelib turib do'konimizdan iPhone xarid etacak bo'lsangiz, oldindan 30% to'lovni amalga oshirsangiz, qolgan summasini hech qanday foizlarsiz, peniyalarsiz 3 oy muddatda xarid etib ketishlaringiz mumkin. Bu uchun sizlarga nima kerak? Faqatgina shaxsingizni tasdiqlovchi hujjat hamda plastik karta. Demak, bizlarga bir pasport bilan kelsangiz, bemalol 3 oylikqa hech qanday foizlarsiz, peniyalarsiz telefon modellarimizni, smartfonlarimizni xarid etib ketishlaringiz mumkin. Kuzatishda davom eting, hali yangiliklarimiz endi boshlandi. Hurmatli kuzatuvchilar, bizning do'konimizda Artel, Avalon, Shivaki brendindagi barcha televizorlarimiz 20% chegirma, 25% bonus. Endi qarang, 75lik televizorimiz 75 dyumli deb aytiladi. O'zini narxi 16 million 396 ming so'm. Siz 20% chegirma bilan 13 million 116 ming so'mga xarid etasiz. Demak, siz 3 million sof foyda ko'rib turibsiz. Agarda chegirma narxda olsangiz 13 million 116 ga olasiz. Agarda yo'q, ma chegirma kerakmidi, bonus kerak desangiz 16 million 396 olsangiz 25% bonusini olishingiz mumkin. Ya'ni shu 16 millionlik summani 25% bonusini yana bir qo'shimcha sovg'a xarid etishingiz mumkin. Demak, bizada barcha turdagi televizorlarimiz mavjud. Android bilasizlar. Undan tashqari Premier, Monix, LG, Samsung brendindagi televizorlarimiz ham mavjud. Demak, kim nechik televizor xohlasa, bemalol do'konimizga kelsalar, hamma turdagi televizorlarimiz mavjud. Kelaverasizlar. Demak, hurmatli kuzatuvchilar, yozni yorqin sovuq harorati desak ham bo'ladi. Chunki bu gapni men bejiz aytmadim. Bizani Xonqa Ishonch do'konimizda turli xil modellardagi холодильник lar, морозильник lar mavjud, ya'ni muzlatgichlarimiz Artel, Avalon, Shivaki, Samsung, Premier, Briusa modelindagi muzlatgichlarimiz bor. Bu muzlatgichlarimiz ekonomik muzlatgich, smart, Wi-Fi'dan ishlaydi. Bularni kafolati 10 yil. Hamyonbop narxlarda eng zamonaviy standartlar asosida dizaynlar bilan ishlab chiqarilgan, ko'rishlaringiz mumkin. Bu холодильник imizni ustki qismi, bu pastki, ya'ni o'zlarimizni shevacha gurung aytganda bu xonalar, yana go'sht mahsulotlari yoki shunday tez buzilib qoladigan mahsulotlarni solish uchun o'zi rasmlarini ham ko'rsatib turibdi. Mevalar uchun, boshqa bir mahsulotlar uchun joylari. Bu Premier modelimiz. Bu Artel do'konchilar uchun. Bundan mana do'konchilarimiz bemalol xarid etishlari mumkin. Cleo firmasidan ajoyib muzlatgichimiz, Haier brendidan, Briusa brendidan bu muzlatgichlarimiz ham past tokdan ishlaydi. Tokni ekonom etadi. Sig'im hajmi, misol uchun, shu Haier brendidan 263 litr sig'imi. Ovoz balandligi ham o'ta past, shovqinsiz, odamga ishlab turgani sezilar sezilmas bo'ladi. Ya'ni даже уже bilinmaydi desam bo'ladi. LG brendimiz, ko'rishingiz mumkin холодильник imizni kattaligini, ixchamligini. Zamonaviyligini, bu ham экономичный, tokni эконом etadi. Yana pastki qismini ham ko'rishlaringiz mumkin, hurmatli kuzatuvchilar. Hamyonbop narxlarda bu modellarimizdan chegirmalarimiz bor. Misol uchun, shu LG brendindagi muzlatgichimiz 15 million 295 ming so'm, hozir 25% chegirmada 11 million 471 ming so'mga xarid etishlaringiz mumkin. Yangi aytib o'tganimdek, xohlasangiz 12 oylik muddat to'lov xarid etinglar, xohlasangiz oldinda 30% dan to'lab turib, 3 oya o'zini pulini 5% oyma-oy to'lab berishingiz mumkin. Kelavering, hali bandam холодильник larimiz ko'p, ko'rsataman. Barcha brenddagi, yana Samsung, Beko firmasidan, Shivaki brendidan ko'rishingiz mumkin, hurmatli kuzatuvchilar. Zamonaviy eng zo'r ajoyib холодильник larimiz. Qolaversa, yana aytib o'tganimizdek, морозильник larimiz ham bor. Морозильник larimizni ham turlari bor. Katta, kichik, o'rta. Misol uchun, ko'rishingiz mumkin. Katta морозильник imiz do'konchilar uchun. O'zi biladi, kim nechik nao ishlatish kerakligini, bemalol kelaverasizlar. Chiroyli narxlarda xarid etishingizga ko'makchi bo'lamiz. Naqd ustunda olaman desangiz, chegirma bonusidan tashqari kelishtirib ham berishimiz mumkin. Bunda narxi yozilgani 9 million 802 ming so'm. Naqd ustunda olsalar, 10% qaytib beramiz. Keyin bu firmamiz Haier brendine tegishli. Bu морозильник imiz Premier brendidan. Bu muzlatgich морозильник imiz Artel brendidan. Bemalol kelishingiz mumkin va yana shu yozni chillasida joningga his beradigan konditsionerlar yana ketamiz. Qani, ketdik. Ko'rib turganlaringizdek, biza konditsionerlarimiz yoniga keldik. Konditsionerlarimizdan 18liki, 9liki, 12liki, 24liki, barcha turdagi, barcha brendli modellarimiz mavjud. Ko'rishingiz mumkin. Avalon firmasidan 24lik konditsionerimiz. Buni bahosi 21 million 244 ming so'm, lekin 20% chegirma bilan sizda, hurmatli yurtdoshlar, 16 million 995 ming 200 so'mga xarid etishlaringiz mumkin. Bunda 20% chegirma, 25% bonus. Undan tashqari Shivaki brendi, Avalon, Artellarimizni barchasida 20% chegirma, 25% bonus bor. Ya'ni shuni tushunishlari mumkin. Artel, Avalon, Shivaki brendi deb aytildimi, demak, do'konimizdagi hamma shu brendlar aloqador mahsulotlarimizda katta chegirma va bonuslarimiz mavjud. Misol uchun, pastokdan ishlab beradi konditsionerlarimiz, zamonaviy, sifatli, garantiyalari bor, barchasini o'zingizni xonadoningizda ma'qulini mo'ljallab kelib turib xarid etsangiz, bizada доставка, установка бесплатный. Faqatgina bir dona pasport bilan kelsangizda bo'ldi. Demak, bu yerda qo'l avtomat kir mashinalarimiz, bulardan Artel, Shivaki, Sirius, barcha turdagi modellarimiz, Vater, Avangard, ya'ni Rossiyani mahsulotlari ham bor. Undan tashqari Semtech avtomat kir mashinalarimiz, Beko firmasidan, undan tashqari LG hamda Samsung firmasidan barcha avtomat kir mashinalarimiz mavjud. Demak, yurtdoshlarimizga novi qiziq bo'lsa, novi kerak bo'lsa, описаниеda bizning telefon raqamlarimiz bor, обязательный 99 933 63 00. Bemalol qo'ng'iroq etib murojaat etishlaringiz mumkin yoki Telegramdan yozishlaringiz mumkin. Обязательно biz sizga savollaringizga 100% to'liq javob beramiz. Keling, endi sizga, hurmatli kuzatuvchilarimiz uchun, xalqimiz uchun qulay bo'lgan, xo'jalik uchun, oshxona uchun kerakli jihozlar, mahsulotlar haqida ma'lumot beramiz. Bu yerda ko'rib turganingizdek, gaz plitalarimiz bizani do'konimizda, yangi aytib ta'kidlab o'tganimdek, barcha brenddagi gaz plitalarimiz, Mini pechlarimiz, mikroto'lqinli pech, dud bo'ronlarimiz hammasi mavjud. Ko'rishingiz mumkin. Ferre brendidan ushbu gaz plitamizda ham 15% chegirmasi, 25% bonusi bor. Bryusa modelimizda ham 15% chegirma, 25% bonusimiz bor. Demak, kelib turib faqat sotib olish kerak. Buning aksiyadan foydalanish kerak. Hurmatli yurtdoshlar, kelavering. Xonqa Omadni tez-tez kuzatib turinglar. Ushbu aksiyalar bundan keyin tez-tez Xonqa Omad YouTube kanalidan qo'yib boriladi. O'zlaringizni qiziqtirgan savollar uchun bemalol murojaat yo'llashingiz mumkin. Bizning do'konimizda 10 mingdan ziyod mahsulotlarimiz bor. Hamda oxirida aytib o'taman, yana bir zo'r mahsulotimiz bor, uni ham aytib o'taman sizga. Osma belanchaklarimiz mavjud bizada. Osma belanchaklarimiz ham 2 kishiliki va 3 kishiliklari mavjud, 1 kishilik ham mavjud. Bamindi bamna yetadi, chunki yozda hamma bog'chasini orqa tarafına chiqib, salqinda, toza havoda o'tirasi keladi. Hazrat bir dam olib o'tiradigan osma belanchaklarimiz. Undan tashqari bizada ofis kursilari ham bor, ko'rishingiz mumkin. Ofis kursilarimiz ham ya'ni bir so'z bilan aytganda mebellarimizni barcha turlarida 006 aksiyasi bor. Bu nima degani? Misol uchun kelib turib shu bir dona ofis kursimizni xarid etsangiz, buni o'zini narxini 6 oyga bo'lib berasiz degan. Ya'ni 006 aksiyasi bor. Yana klientlarimiz ham yana kelib, yana mahsulot xarid etib shartnomada o'tiribdilar. Bularni ham ko'rsatavering. Aksiyadan foydalanib o'tiribdilar. Mebellarimiz 1 kishilik yoki 2 kishilik yangi oilalar uchun, kelin-kuyovlar uchun bu mebellarimizda chegirmalarimiz bor. Undan tashqari bu mebellarimizni barchasida 006 aksiyasi bor. Oshxona uголокlarimiz, oshxona jihozlari, buyumlari, shu mebellari aloqador hamma mahsulotimizda 006 aksiyasi bor. Kelavering, yana ham sizga qiziq faktlarni aytamiz, aksiyalar haqida ma'lumot beramiz. 5 ko'zli yoki 6 ko'zli katta xo'jaliklarga moslashgan gaz plitalarimiz ham bor. Bu Ideal firmasidan 15% chegirmada, 20% bonusda. Pechkalarimiz, ularni ham ko'rishingiz mumkin. Demak, aylantirib ko'rsa. Do'konimizda mahsulotlarimiz ko'p. Qozonlarimiz, tavallarimiz, chopperlarimiz, blenderlarimiz, go'sht maydalagichlarimiz, sokajimarkalarimiz, xullas hamma narsamiz bor. Albatta mahsulotni bizning do'konda yo'q degan narsani o'zi ishlatilmaydi. Yana ko'rishingiz mumkin, chiroyli oshxona uchun stol stullarimiz, uголокlarimiz, kuxonniy naborlarimiz mavjud. Pichoqlar to'plami, qoshiq vilkalar to'plami. Xullas hozirgi hayotda, hozirgi davrda bir oila uchun nov mahsulot kerak bo'lsa, bularni barchasi hammasi ishonch do'konimizda mavjud. Keling endi size mebellarimiz hamda mehmonxona, ya'ni zal uchun bo'ladigan mebel mahsulotlarini, stol stullarimizni ko'rsatib beraman. Kelavering. Mehmonxonamiz uchun ajoyib stol stullar, 16 kishilik, xohlasangiz 12 kishilik. Sizga necha kishilik kerak bo'lsa, biz sizga taxlab dostavka ustanovka olib borib beramiz, bесплатный. Bizning do'kondan kelib turib stol stul olsangiz, mehmonxonamiz uchun idishlar, chinni buyumlar to'plamlarimiz mavjud. Xarid etib yetishlaringiz mumkin. Hammasi chiroyli narxlarda. Bu mebelimiz ham 6 oy 5% olib ketishingiz mumkin. Misoli Tannarxi yozilgan. Ko'rishingiz mumkin. 16 million 380 ming so'm. Buni 006 aksiyasini olishingiz ham mumkin. Xohlasangiz oldindan 30% to'lab, xohlasangiz to'g'ri 6 oya o'zini pulini 16 millionni bo'lib-bo'lib to'lashingiz mumkin. Hech qanday foiz penya minmaydi. Undan tashqari bizada уголок larimiz, ya'ni bir mehmonxona uchun yoki bir uyingizga kiraverish bir salon uchun desak ham bo'ladi. Endi zamonaviy tilda man salon dedim, eshikdan kirganda dalan, dahliz. Dahlizda qo'yib turib, o'tirib, televizor ko'rish yoki bir donish bilishlaringiz kelganda o'sha yerda kutib olib, bir suhbatlashib o'tirish uchun ham juda qulay. Mehmonxona uchun ham juda qulay, qulayliklarni ko'rib turibsiz. Barcha chinni va zamonaviy turdagi idish mahsulotlarimiz ko'rishingiz mumkin. Penallarimiz mavjud, ko'rishingiz mumkin. 75lik televizorimiz turibdi hozirda ko'rgazmada. Shu penalni xarid etgan vaqtda shu 75lik televizorimiz ham nechik yarashib turibdi, nechik kelishib turibdi. O'zingiz ko'rib bahosini beravering. Bizada gilamlarimiz mavjud. Barcha turdagi sag va urgaz gilamlari. Bizning do'konimizga kelib turib biror bir o'zingizga kerak mahsulotni topmay qolishingiz mumkin bo'lgan vaqtida liboy bir do'kondan, xohlagan do'koningizdan tanlab kelishingiz mumkin. Chunki tumanimizdagi, ya'ni Xonqa tumanidagi barcha do'konlar, ya'ni bir 90% do'konimizni biza bilan shartnomasi bor. Siz bizadan muddat to'lov xarid etasiz, biza sizga xohlagan mahsulotingizni boshqa do'kondan olib beramiz. Shu narsani ham unutmanglar. Bizada yana ko'rishingiz mumkin avto olam. Mashinangizga nima kerak bo'lsa, hamma mahsulotlar mavjud. Bemalol kelib o'zingizni shaxsiy avtomobilingizga jihozlar kerak bo'lsa yoki bir zapchastlar kerak bo'lsa, barcha turlari ham mavjud. Yana sizga yana eng asosiy aksiyamizni aytib o'tamiz. Bizning asosiy aksiyamiz ishonch do'konlar tarmog'ini 15 yilligi munosabati bilan 15 yil uchun rahmat aksiyasina start berilgan. Bu aksiyamiz 15-martdan 15-maygacha davom etadi. Bu aksiyamizda ishtirok etish uchun 4 million so'mlik mahsulot xarid etsangiz, muddatli to'lov bir bilet egasi degani, ya'ni avtomatik kompyuter o'zi qo'shib boradi. Qo'lingizda bilet ko'rinishidagi qog'oz yoki biror narsa taqdim etilmaydi, shunchaki kompyuterda qo'shiladi. Geldiniz 4 milyon emas, 8 milyonluk mahsulot oldi yoki 8 milyonluk oltin oldingiz. Demak, 2 biletni har qo'shimcha 4 million uchun kafolatlangan bir bilet degani. 8 dana 12 avtomobili, 12 dana Sharm el Sheyx sayohat chiptalari, 2 kishilik, 1,5 ming dana qimmatbaho sovg'alar qo'yilgan edi. 2 bosqich o'tdi, общий 4 bosqich edi. Birinchi bosqich Urganch shahrida bo'ldi. 2 aprel kuni 2 avtomobil, 3 sayohat, 375 dona qimmatbaho sovg'a qo'yilgan edi. Urganch tumanidan Ozoda degan onamiz oltin sirg'a olib turib, 12 avtomobilni yutib oldilar. Yana bir 12simizni Toshkent viloyati Chirchiq tumanidan yutib oldilar. Ikkinchi bosqichimiz Termizda bo'ldi. 17 aprel kuni Qarshidan bir insonimiz omadli insonimiz yutdilar. Yangi yerdan bir omadli insonimiz va sayohatlar bizning Xonqa tumanimizda hozirgacha 2 bosqichda 5 dona qimmatbaho sovg'a o'z egalarına topshirildi. Vaholanki kelib turib 4 millionlik mahsulot xarid etib 15 yillik rahmat aksiyasida ishtirok etgandan keyin ham bizada 16 apreldan 20 aprelgacha bo'lgan kun ichida 4 millionlik mahsulot xarid etsangiz, kelib turib ham rahmat aksiyasida ishtirok etasiz 15 yil uchun. Ham yana barabanimizni aylantirib, ichini ochasizlardan biror bir o'zingiz tanlagan qog'ozni olib ochasiz. Bu qog'ozimizni ichida o'sha yerda turgan sovg'alarimizni nomi yozilgan. Demak, borib turib 4 million mahsulot xarid etsangiz, ikki aksiyada ishtirok etdingiz degani, ya'ni birisi 15 yillik uchun rahmat aksiyasi, ikkinchisi shunchaki qo'shimcha sovg'a. Demak, hurmatli kuzatuvchilar, bizani oltinlarimiz фирменный oltin 585 probada итальянский, турецкий Baku. Bu oltinlarimizni hammasida 10% chegirmamiz mavjud. Bemalol kelib o'zingizga yoqqan oltin mahsulotlari, uzuk desam, sirg'a desam, цепочка larimiz, brasletlarimiz, kulonlarimiz. Hamma oltin mahsulotlarimiz bir-biridan chiroyli va go'zal. Kelib tanlab xarid etib ketsangizlar bo'ladi. Albatta bir pasport bilan kelsangizlar bo'ldi. Qolaversa yana bir narsani aytali. Notebook hamda printer. Notebook hamda printerlarimiz bor, ko'rishingiz mumkin. Bularda ham chegirma bor, ham bonus bor, ham 006 aksiyasida bor. Misol uchun kimdir ustoz bo'ladi, kimdir shifokor, bir idora tashkilotida ishlaydi, kompyuter, notebook ehtiyoji bo'ladi, printerlari. Bemalol kelib turib, ham 20% chegirmada xarid etishlari mumkin, ham 006 aksiyasi bor, oldindan to'lovsiz, foizsiz 6 oy o'zini pulini bo'lib-bo'lib berasiz degani. Hurmatli kuzatuvchilar, bizning Xonqa Inshoot do'konimizda gaz ballonlarimiz mavjud. Uyingiz uchun gaz ballonimiz bor, avtomobilingiz uchun gaz ballonimiz bor. Undan tashqari velosipedlarimiz bor, skuterlarimiz bor. Hammasida chegirmalarimiz, aksiyalarimiz, bonuslarimiz bor. Kelib turib unumli foydalaninglar. Eng asosiy shana qaratavering shana. Bu telefonni ko'rsating, mashinani ko'rsating. Bu 15 yil uchun rahmat aksiyasına qo'yilgan avtomobil, Onix avtomobili. Qarang, shu mashina sizniki bo'lishini xohlaysizmi? Keling, yo'q deganda bir dona skuter oling. 4 million so'm aksiyada ishtirok eting. Balkim omadli inson siz bo'lib, eshiga kelib turgan paychakni ketishingiz mumkin. Bu sovg'a sifatida topshiriladi. Demak, hammani Xonqa Inshoot do'konimizda kutamiz. Eng zo'r yangiliklar bilan, eng zo'r aksiya chegirmalar bilan Xonqa Inshoot do'koni sizlar bilan bo'ldi. Bizada mashinalar uchun shinalar ham bor. Kelaverasiz. Demak, hurmatli kuzatuvchilar, 1000 marta aytgandan bir marta kelib ko'rgan yaxshi. Men aytaveraman, siz eshitaverasiz, kelib ko'rmasangizlar bo'lmaydi. Kelib o'zingiz ko'zlaringiz bilan ko'rib, guvohi bo'lib, o'zingiz yaqqan mahsulotlarni xarid etinglar. Xonqa Inshoot do'koni har kun azongi 8:30 dan kechki 7gacha ish faoliyatini olib boradi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar.